Salom, yaxshimisiz? Salom. Bu yerga menimcha tez-tez kelib turasiz shekilli. Ha. O'qishim shu yerga yaqin. Qolaversa, dengiz bo'yida o'tirish menga juda ham yoqadi. Bu yerda chiroyli joylar juda ham ko'p. Xohlasangiz, sizga shaharni chiroyli joylarini ko'rsataman. Xohlayman. Lekin qo'rqmang. Xavotirga o'rin yo'q. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalaysiz, Sabina, yaxshimisiz? Manimcha Gulini kutayotgan bo'lsangiz kerak. Ha, kechadan beri telefonni ko'tarmaydi. O'zbekistonga ketdi, endi qaytmasa kerak.